burgut tog'da ulg'ayadi 5 kitob 25 trek 7 oy ha bu ishlarning barini oxirlatgunicha 7 oy vaqti ketdi shundan keyingina arslon masalasi bilan shug'ullanishga qaror qildi arslon boshida tutqunlikka ko'nika olmay, rosa qiynaldi maishati joyida birov mushugini pish nimani istasa yigitlari ko'z ochib yumguncha muhayyo qilishadi ammo o'zi tashqariga chiqolmaydi hech qursa aylanib yurolmaydi shu boisdan alamini ichkilikdan oldi yotib qolgunicha tortadi duch kelgan joyda oyog'ini uzatib xurrakni otadi shunday kunlarning birida yoniga onasi kelib bu kuningdan o'lganing ming marta afzal edi o'ligingni ko'rganimda bir kun yig'lardim endi har kuni yuragim qon har kuni ezilaman ayt men senga nima yomonlik qildim dedi arslon ko'zidan duv duv yoshini oqizdi agar abram bo'lmaganida agar u meni buzmaganida yo'limni topib ketardim hozirgacha butun shaharni tiz cho'ktirardim deya javob berdi ko'z yoshini artar ekan. agar u bo'lmaganida edi tuproqning ostida yotgan bo'larding sen odamlarni ahmoq deb o'ylayapsanmi yoki ularda pul yo'qmi bor bo'lganda ham uncha muncha emas kerak bo'lsa yuk mashinaga ortsang ham ortib qoladi ularning pullari lekin ular senga o'xshab hovliqmalik qilmay aqlini ishlatishadi ahvolingga bir qarasangchi sendan hatto uyimizdagi olapar ham jirkinadi chunki u ham sendan tozaroq sasib ketibsanku iflos dedi xonzoda baqirib va o'g'lining yoqasidan ushladida uni siltadi so'ng tashqarida chekkisi kelib turgan lidani chaqirdi hammomni tayyorla agar bu iflos miq desa terisini shilib olaman cho'miltirasan echki soqolini olasan yangi kiyimlarini kiyintirib bu yoqqa olib kelasan deya amr qildi unga xonzoda arslon norozi bo'lib to'ng'illadi ammo uning gapiga birov quloq solmadi xonzoda labini tishladi qattiq tishladi tishlar labni teshdi qon sizib chiqdi lekin u tishlab turaverdi keyin ko'zidan yosh oqdi va u peshonasiga mushladi aslida o'zimni urib ketgan harromi bola baribir harromi ekan men bundan butun dunyoga egalik qilishni kutib o'tiribmana deya o'g'rinib o'rnidan turdi ana shundagina labi og'riyotganini his etdi dudog'ini tishning changalidan ozod etdi keyin qon tamini tuydi voy o'lmasam dedi o'ziga o'zi nima balo qilib qo'ydim u shoshgancha toshoyna qarshisiga borib labini ro'molchaga artdi baribir qon sizib chiqaverdi shunda ro'molchani uning ustiga bosib turdi va telefonning yoniga bordi go'shakni ko'tarib raqam terdi alo igor semyonovich dedi narigi tomondan go'shak ko'tarilgan rus tilida men xonzodaman ovozingizdan tanidim xonim anchadan beri qo'ng'iroq qilmay qo'yganingizga hayron edim ovozimni eslab qolganingizdan xursandman xonim xafa qilyapsiz sizday sohibjamolning ovozini eslab qolmaslik undan keyin biz siz bilan qadrdonmiz ming martalab ko'rishganmiz uzr qarang kallam kirdi chiqdi bo'lib qolibdi nima deyotganimni ba'zan o'zim ham sezmay qolaman bilasizmi igor semyonovich siz mi menga doimgidanda kerak bo'lib turibsiz sizdan boshqa doktorga ishonmayman nima bo'ldi o'g'lim xonzoda shunday deb biroz jim turdi so'ng gapini davom etkazdi o'g'lim meni ancha abgor qiladigan bo'lib turibdi arslonmi nega endi u vaqtda men bir biridan zo'r gaplar eshitamanku shunday edi hozir uni ichkilikdan saqlash kerak ozginagina tashvishni ko'tarolmasdan ichkilikka ruju qo'ydi iltimos yordam bering so'nggi gapini xonzoda yig'li ovozda aytdi bor yo'g'i shumi tashvish chekmang uning yo'li oson shu paytgacha qanchadan qanchasini umuman ichmaydigan qilib yuborganmiz xo'sh qachon boshlaydi davolashni hozirdanoq ok. kelishdik kuting igor semyonovich shunday deb go'shakni qo'ydi xonzodaning ichida esa umid chiroqlari yonganday bo'ldi hali o'g'lim sendan ham o'tib ketadi abram aytgan gaplaringga pushaymon yediraman hali o'zing unga suyanib qolasan deya xayrudan o'tqazdi ayol xuddi shu payt telefon asabi jiringlab qoldiyu xonzoda cho'chib tushdi va yoqasiga <laughs> tuflab go'shakni ko'tardi xursand xidirovich o'libdi xonzodaning eti muzlab ketdi bechora oxiri qutulibdida oxirgi kunlarda umuman ko'rgani <laughs> bormay qo'ygandim doktorlar bo'ldi olib ketaveringlar deyishgandi lekin uyda unga kim qaraydi oqsoch oh, ham o'lib ketgan bo'lsa undayin sadoqatlisini topolmagan bo'lsam mening mening kasalga qarash qo'limdan kelmaydi sog'lig'im ham ko'tarmaydi allergiyam bor mayli joyi jannatdan bo'lsin deya ko'nglidan o'tkazdi u va xabar chiga tezda yetib borachagini aytib go'shakni qo'ydi ammo xonzoda tezda yetib bormadi o'g'lining hammomdan chiqishini poyladi bungacha televizor ko'rdi arslon ancha ochilibdi soqoli olingan yuzi qandaydir tiniqlashgan ignidagi ki kiyimlari ham uni ko'rkamlashtirgan edi ana bo'larkanku deya iljaydi xonzoda endi bu yoqqa kel bitta quchoqlab o'pay lida ayolning gapiga kuldi og'zingdan ham ichkilikning hidi kelib turibdi-yu, lekin bu ko'pga bormaydi dedi de xonzoda o'g'lining quchog'idan saqlagancha endi o'g'lim senga aytadigan bitta yomon xabarim bor yana qanday yomon xabar dedi arson onasining quchog'idan chiqib adang o'lib qolibdi adam deya peshonasini tirishtirdi arslon nega o'larkan ajali yetganda menga kasalxonadan qo'ng'iroq qilishdi lekin hozir borolmaymiz men uyga doktor aytib qo'yganman hozir kelishi kerak mazangiz yo'qmi dedi arslon men yaxshiman senga bitta ikkita ukol qilmasa bo'lmaydi nega kerak kelajaging uchun kerak tamom va salom. hozir men odamlarga aytaman ularning o'zi adayni olib kelishadi men o'zim boraman agar dunyo buzilib ketsa ham odamni o'zim olib kelaman menga yordami ko'p tekkan yo'q borganing bilan biror nima qilib bermaysan oyi oh, yeah. yo'q dedim arslonning yuzi qizardi va u muzlatgichning yoniga borgan edi xonzoda bobullab berdi tamom ichmaysan bor tashqariga chiqib ozgina shamolla lida qoqqan qoziqqa o'xshamasdan qo'lidan ushla uning ular chiqib ketishdi xonzoda peshonasini siladi va telefonning yoniga bordi abramga qo'ng'iroq qilib erining o'lganligi xabarini yetkazdi abram bir muddat jim bo'ldi xuddi shu mahal xonzoda arslonning kasalxonaga boraman deb mojaro qilayotganini aytdi haqqi bor hattoki borishi shart baribir u ota maqomida edi yigitlar bilan birga borsin mayit taxminan bir soatlarda uyingda bo'ladi o'sha yoqda yurgan haromxo'r tekinxo'rlarga ayt tayyorgarlik ko'rishsin o'zing ham siporoq kiyin katta katta amaldorlar borishadi ularning oldida o'zingni qayg'uga botgan kishi qilib ko'rsatishing kerak dedi abram va go'shakni qo'ydi xonzoda abramning hamma buyrug'ini ado etdi haqiqatdan ham roppa rosa bir soatdan so'ng xursand qidirovichning jasadini keltirishdi darrov hovlining tumanot odam bosdi oqsoqollar shomga qoldirmaylik qancha erta joyiga olib borsak shuncha yaxshi deyshti va darrov hamma irim sirimni bajarishib xursan hidirovichni tobutga solishdi barcha rasm rusumlar risoladagidek kechdi hatto maxsus yig'laydigan xotinlar keltirildi yig'ilganlar ha xursan hidirovichning jon kuydiruvchi jigar go'shtlari ko'p ekan deyishdi so'ng tobutni yo qabriston sari yo'l olishdi orqada mung'aygan uy qoldi shugina xursand qidirvishdan yodgorlik edi shuncha yil yelib yuburgani kim kimlargadir pora bergani xushomad qilgani hamma hammasi havoga uchdi ketdi o'zi bilan birga kafannigini olib ketdi u ham tuproqning ostigacha bir yil o'tar ikki yil o'tar kafan ham chiriydi xuddi uning eti kabi tuproqqa qo'shiladi ketadi ukol ta'sir qilib arslonning ichgisi kelmadi motam kunini u motamday o'tkazdi ertasiga peshindan keyin qo'msagandi biroq qayerdandir o'sha kechagi doktor paydo bo'ldida bitta igna sanchgan edi darrov xumori bosildi qoldi uchinchi kun yana shunday bo'ldi o'n kun ha xuddi o'n kundan keyin ichkilik uning xayoliga ham kelmay qoldi bo'lmasa xonzoda erining o'lganiga chidolmayotganiga bahona qilib o'g'lining ko'z o'ngida ishdi. ammo baribir arslonning ichkisi kelmadi u yana 5-6 kundan keyin menga ham erkinlik berilsa kerak ko'cha ko'yga chiqsam kerak deb o'ylagandi biroq abramdan ruxsat tegmadi u bechora ro'parosa 7 oy uy qamog'ida bo'ldi hatto shunga ko'nikib ham qoldi sabinaning ortidan tushgan yigit hech qanaqangi tashkilotning odami emasdi yana birorta ham to'daga a'zo emasdi shunchaki oddiy o'g'ri edi o'g'ri bo'lganda ham qizlarning sumkalarini tortib bo'ynidagi zanjirlarni uzib oladigan o'g'ri edi u ozg'ingina edi shuning uchun ham tez yugurardi shunday yugurardiki kiprik qoqquncha ko'zdan g'oyib bo'lardi shuning uchun bo'lsa kerak hali biror marta ham militsiyaning qo'liga tushmagandi yana omadi ham kelgan bo'lsa kerakda sabina birdan u tomonga o'girildi oraliq ikki qadamgina qolgandi o'g'ri endi hujumga o'tmoqchi olifta qizning yelkasiga ilingan mo'jazgina oppoqqina ko'rinishidan qimmatbaho aslida ham shunday sabinaning sumkachasi timsoq terisidan tikilgan sumkaga qo'lini uzatishga shaylanayotgandi mening kimligimni bilasanmi dedi kutilmaganda sabina ovozini bir parda ko'tarib o'g'ri hayron bo'lib kipriklarini pirpiratdida yo'q deya boshini qimirlatdi o'g'ri o'g'riboshi arslonni taniysanmi sirojini taniyman g'ulomini taniyman lekin arslonini tanimayman unda sen judayam mayda ekansan men shaharga egalik qilayotgan o'g'ri boshni aytyapman tanimayman tanimasang yaxshilab bilib qo'y men uning xotini bo'laman xotini ha xotiniman nima o'xshamayapmanmi xotiniga men hech narsa qilmadim ku qilib ham ko'rchi undan keyin nima bo'larkan naq kallang ketadi seni yerning tagidan bo'lsa ham topishadi go'shtingnichi qiymalagichdan o'tqazishadida baliqlarga berishadi men bittasini shunday qilishganini ko'rganman men dedi rangi dokaday oqargan o'g'ri hech nima qilmadim ku lekin qilmoqchi bo'lib turibsan shundaymi sabina ovozini yanada balandlatdi o'tib qaytayotganlarning e'tiborini tortmoqchi bo'ldi o'zi shundoq ham hamma e'tibor berayotgandi shunchaki hali birorta ham odam to'xtamagandi sababi o'g'ri boshlarning ismlari aytilayotgandida yo'q shunchaki metrodan chiqdim zarafshonga ketyapman unda oldinga o't nega izimdan qolmaysan bo'ldi gap yo'q yigit oldinga o'tdi qadamini tezlatdi sal nariga borib to'xtadi da ortiga o'girilib qaradi va bir narsalar dedi so'ng qo'lini siltadida ketdi uf xudoga shukur qutuldim deya pichirladi sabina va restoran tomonga yurdi birdan uning kulgisi qistab qoldi qoyil o'zimga qoyil shunchalik irodali kuchli ekanimni o'zim ham bilmagan ekanman butun boshli yigitni dovdiratib a birovga aytsam ishonmaydi ammo bu haqiqatan ham rostku zo'r bo'ldi endi qizlarga gapirib beraman ularning og'zi ochilib qolsa kerak deya xayrudam o'tqazdi va boyagi yigitning orqasidan bo'ynini cho'zib qaradi u umuman ko'rinmasdi nozik nazokat undan oldin boribdi ko'rgan odamning yuzini qizartiradigan darajada kiyinib olibdi to'g'risi uni ko'rgan nafaqat erkak kishi balki ayollar ham hayratdan yoqa ushlaydi ko'krak jonivor qariyb yopilmabdi jinsi shimining yirtilmagan joyi yo'q bel ochiq voy o'rtoq dedi sabina ko'rish uchun quchog'ini na ocharkan namuncha ular quchoqlashishdi bir birining yuzidan opishdi bir birining yuzidagi lab buyoq'ni artishdi to'g'risi tanimabman far sabina uni oxirigacha gapirtirmadi ko'rsatkich barmog'ini lablari ustiga qo'ydi mening ismim sabina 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 dedi va qiqirlab kuldi nega endi deya hayron bo'lib so'radi nozik shunaqa bo'lib qoldi tarixi judayam uzoq hali senga tushuntiraman o'zingchi rosa o'zgarib ketibsanmi lekin qoyil qoldim ilgari bunchalik emasding shekilli ham tarixi uzun xullas ikkalamizda gap ko'p yur kiraylik ichkariga alohida xona buyurtirib qo'yibman restoran ancha zamonaviylashgandi sovutgichlari bor edi ofitsiant qizlarning hammasi yosh va go'zal edi ular ham hiyla ochiq kiyingandi kirishing bilan qo'llari ko'ksida kutib olishardi va albatta jilmayib turishardi stolga qo'yiladigan salqin ichimliklarning bari bepul edi biroq qolgan narsalari chaqadi alohida xonaga kirishlari bilan ikkisi ham yumshoq divanga o'tirishdi birinchi navbatda aytganimni olib kelinglar dedi nozik ortlaridan kirib kelgan ofitsiant qizga u xo'p bo'ladi deb darro ortiga burildi voy o'rtoq dedi sabina darrov stolga tirsagini tirab taksidan tushishim bilan g'alati narsa bo'ldi hattoki qo'rqib ketdim nima sen taksida yuribsanmi garkomning qizi ya deya ajablandi noziy bir marta shunaqa bo'lib qoldi to'g'risini aytsam o'zimning taksida kelgim keldi emin erkin deganlariday xo'sh qisqasi deb sabina o'zining o'g'ri bola bilan bo'lgan suhbatini oqizmay tomizmay gapirib berdi hattoki o'sha bola negadir menga yoqib qoldi dedi hikoyasining oxirida sen qaydan bilding uning o'g'riligini bilmasam menimcha ko'zlari o'ynagani uchun shekilli ammo orqasini ho'llab qo'ygani rost agar yana duch kelsam bechoraning boshini silab qo'yardim deya kuldi sabina xuddi shu payt buyurtma keltirildi idishdagi ko'piga chiqib ketaman deb turardi ko'nglimdagini buyurgan ekansan rosa chanqagandim hozir ozroq ichay keyin hammasini gapirib berasan nozik yutoqib yutoqib darrov idishni yarimlatdi so'ng lab lunjini qo'lining orqasi bilan artarkan nimani gapirib beraman dedi miyig'da kulib qayerlarda yuribsan nima ishlar qilyapsan ko'rinishingdan ering borga o'xshaydi yoki u frayer qashshoqmi dedi sabina ham bakalni stolning ustiga qo'yarkan shunday desa ham bo'ladi bitta boyvachcha odamda sira aholi jonimga qo'ymadi sendaqasini uchratmaganman dedi xotiningiz bor o'zingizga or muammo orttirib nima qilasiz desam sen bundan bu yog'iga faqat menga tegishli bo'lishing kerak deydi pulda muammo yo'q kerak bo'lsa oyog'ingning ostiga oltin zarlarni sochib tashlayman ammo boshqa birovga qarab ham qo'ymaysan dedi gapida turdingmi bo'lmasamchi o'zimga mashina olib berdi toyyota yo'g'e ha rost faqat ruli boshqa tomonda ekan boshida qiynaldim lekin hozir o'rganib ketganman shunchalik havasimni keltiryapsanki omading kelganidan xursandman o'rtoq o'zingchi boshqalarga qaramayapsanmi rostini aytsam hamma menga qarayapti bir ikkita eski tanishlarim rosa ezvorishdi uchrashaylik deb yo'q dedim lekin mana bunaqa kiyinishim erimga yoqmayapti nima erim dedingmi erim bo'ladida xo'jayin bo'lib olganidan keyin haligi eskicha qilganmisan yo'q lekin bo'ladi balki bo'lmas nega endi erkinligimni yo'qotishni istamayman men senga aytsam bekor qilasan sen yaxshi bir ikkita tug'ib ol o'shanda eringning mehri ko'proq tushadi u yog'i yo'q yoshman hali o'ynab kulishni istayman xullas o'rtoq ichimning o'zimning rejalarim bor turkiyaga ketmoqchiman qanday qilib hozir hamma ketyapti 4 so'm topsang bo'ldi ketasan u yoqda dahshat deyishyapti bilmadim bilmadim men masalan shuncha yil moskvada yurdim o'zimga xon o'zimga bek bo'ldim lekin unchalik ham yoqmadi moskva fu menga ham yoqmagan turkiya istanbul bu chet el bilasanmi u yoqdan yevropaga o'tishing ham mumkin erimni yaxshilab o'rasam u yoqlarga ham olib boradi yoki o'zim boraman pullarimni yig'ib olay rostini aytsam omadingni o'zing quvayotganga o'xshaysan balki qilayotgan ishing to'g'ridir kel ozgina ozgina o'tkirrog'idan olaylik keyin men senga qanday qilib jahannamdan omon chiqib ketganimni aytib beraman jahannam sena ha deya mayus tortdi sabina ofitsiant qovurilgan go'sht besh xil gazak va yana turli tuman salqin ichimliklar hamda bitta idishda o'tkirdan keltirib stolning ustiga qo'ydi oradan yarim soatcha o'tmasdan qolgan qizlar ham kelishdi davra kengaydi sabinaning esa dard qopining yarmi bo'shamay qoldi shu boisdan ham u keyin kelib qo'shilgan dugonlarini yomon ko'rdi juda yomon ko'rdi ammo yomon ko'rganligini oshkor etmadi tishini tishiga bosdi va ko'p ko'p yutishni taklif qilaverdi nozidan boshqalarning yutkulikka o'quvi past edi shu bois ular nomigagina lablarini tekkizib qo'yaverishdi bir soatlardan keyin esa ketishlari kerakligini aytishdi bizdan qancha deyishdi shunda nozik qo'lini siltadi va mening hisobimdan orqa oldilaringga qaramay ketaveringlar dedi keyin sabinaga aytdi shularni bekor chiqaribmiz aytgan gaplari maydadan mayda chunki yuqoridagilarni ko'rishmagan ular bir paytlar ustimdan kulishardi chiroylisan qaddi qomating kelishgan lekin kambag'alsan deyishardi tishimni tishimga bosardim yig'lab yubormaslik uchun endi qara ko'rdingmi mening hisobimdan degandim ko'zlari charaqlab ketdi o'tirgilari keldi ammo sen zo'rsan sen zo'r ko'tararkansan sabina uning gapiga kuldi keyin chaqir yana olib kelsin men hamma gapimni senga aytmadim dedi ularning suhbati qizigandan qizidi chunki bir biriga zarur bo'lgan gaplarni gapirishardi puling judayam ko'pligini bilaman dedi nozik sabina hikoyasini tugatib xo'rsinib qo'yganidan keyin yur men bilan akmal akamga aytaman senga sengayam boyvachcha o'rtoqlardan birortasini topib beradi birgalashib ketamiz qara shuncha qiyinchiliklarni ko'ribsan agar sendan boshqasi bo'lganida edi allaqachon o'lib ketardi barini unutasan ketasanmi men bilan bilmadim dedi sabina boshini egib bu yoqda hali bitmay qolgan bir ikkita ishim bor agar shularni bitirolsam balki ketaman arslonni topishim kerak jinni nima qilasan o'sha o'g'ri boshini bugun tirik yoningda yuradi himoya qiladi ertaga bittasi chiqib paqit qazib otib tashlasa yana barmog'ingni tishlab qolasanmi anavi nima edi ismi firdavs degan boladan senga rad javobini bergani uchun o'ch olmoqchimiding mana bu gaping g'irt yosh bolaniki tavba xo'p nima bo'libdi seni rad qilgan bo'lsa boyvachchasan qayoqqa qo'lingni uzatsang yetadi bu yog'i adangning ham tanish bilishlari tiqillab yotibdi seni xotin qilaman deganlar achib ketganku qo'lingni ko'zingni kattaroq ochsangchi o'rtoq menga o'xshab yetim bo'lmasang oying yoshligingda erkaklarni paypoq almashtirganday almashtirmagan bo'lsa yana senga nima kerak